Surxondaryo viloyati sobiq hokimi Moskvaga olib ketildi. Ahvoli og'ir. Bahodir Po'latov avvalo ko'pchilikka bolalar guruhi tarkibidagi qo'shiqlari bilan tanilgan va keyinchalik bir muddat ko'zga tashlanmay ketdi. 7news.uz ishonchli manbasi xabariga ko'ra, yurak kasalligi sababli Bahodir Po'latov og'ir ahvolda qolmoqda. Ana shu davrda u o'z otasi Baxtiyor aka Po'latovning bosgan yo'li, ya'ni ota kasbi, prokurorlikka o'tib ketishga qaror qildi. Dastlab Toshkent shahar Yakkasaroy tumani prokuraturasida prokuror yordamchisi va keyinchalik prokuror bo'lgan Bahodir Po'latov Toshkent shahridagilar uchun Shayxontohur tuman prokurori bo'lganidan so'ng juda tez tanildi. Shayxontohur tuman prokurori bo'lganda u professional prokuror emasligini amalda isbotlab, ko'pchilikning qahriga duchor bo'ldi. Adolat u kelganidan so'ng bu tuman prokuraturasida ancha orqaga chekindi. Bahodir Po'latov aytdimi, demak, u departament va ichki ishlar boshqarmasi uchun qonun edi. Tergovga kelgan materiallar Bahodir Po'latov imzosidan keyin uning aytgani bo'yicha bo'lar edi. Keyinchalik Bahodir Po'latov mansab pillapoyalaridan shu qadar tez ko'tarildiki, ko'pchilik buni uning otasining bu sohadagi obro'si va shogirdlari ko'pligi bilan baholadi. Bosh prokuror Rashidjon Qodirov Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yamadi. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Bosib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozimoqchimisiz? 100% kafolat bilan soch savdo nuqtaruni tavsiya qilamiz. Paytida san'atkordan chiqqan prokuror Erkatoy bo'lib yuqori lavozimlarga ko'tarila boshladi. U Qashqadaryo viloyati prokurori, Toshkent viloyati prokurori lavozimlarida ham ishladi. So'nggi ish joyi esa Surxondaryo viloyati hokimligi bo'ldi va uning yuqori lavozimdagi faoliyati shu nuqtaga tugadi. U aytilmagan va biz taxmin qilgan xabarlarga ko'ra lavozimidan olindi. Tasdiqlanmagan xabarlarga ko'ra, Bahodir Po'latov Ixtiyor Abdullayevga oid jinoyat ishi bo'yicha tergovga chaqirilgan. Uning tergovga jalb qilingani, borgani, guvoh yoki ayblanuvchi sifatida ishtirok etgani borasida ham rasmiy ma'lumotlar yo'q. Shunisi aniqki, u ushbu chaqiruvdan so'ng qattiq betob bo'lgan va u davolanish uchun Rossiyaning Moskva shahriga olib ketilgan. Bizdagi ishonchli ma'lumotlarga ko'ra, haqiqatda ham hozirda og'ir ahvolda shifokor nazoratida qolmoqda. Yulduz Usmonovaning tug'ilgan kuniga eri VMW X7 sovg'a qildi. O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq artisti Yulduz Usmonova bugun 12 dekabr kuni tug'ilgan kunini nishonlamoqda. Yulduz Usmonovaning tug'ilgan kuniga prodyuseri va turmush o'rtog'i Mansur Agaliyev VMW X7 sovg'a qildi. Ko'chada shunaqa rusumli mashinani ko'rsa havas qilardi. Shu sababli qo'limizdan kelganicha kutilmagan sovg'a tayyorlashga harakat qildik. Hali sovg'adan Yulduz Usmonovaning xabari yo'q. Aslida bundan ham kattaroq sovg'aga loyiq. Bu yil shuni oldik. Keyingi yil xudo podshoh. Bu ma'lumotni ommaviy axborot vositalariga chiqarish niyatim yo'q edi. Tabriklash uchun kelgan ekansizlar, shunga ma'lum qilyapman, deydi turmush o'rtog'i Mansur Agaliyev. O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonovani 11 dekabrdan 12 dekabrga o'tar kechasi qiziqchi Halima xonim, qizi Nilufar Usmonova, Milena Madmusayeva va yana bir qancha hamkasblari, sozanda va yaqinlari kelib tabriklashdi. Tug'ilgan kun marosimi jonli ijroda kuylangan qo'shiqlardan iborat kichik konsertga aylanib ketdi. Kechada Yulduz Usmonovaning 2020 yilning 10-25 mart kunlari Xalqlar do'stligi san'at saroyida bo'lib o'tishi rejalashtirilgan yangi konsert dasturida kuylanadigan 4 yangi qo'shig'ining ham premyerasi bo'lib o'tdi. Ma'lumot uchun, Yulduz Usmonova 1963 yilning 12 dekabr kuni Marg'ilon shahrida tavallud topgan. San'atkorning otasi O'raymoxon Usmonov va onasi Rahimaxon Akvarova Marg'ilon ipak kombinatida ishlagan va 8 nafar farzandini tarbiyalagan. Yulduz Usmonova oilada 6-farzand.